Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muqabala turkumidan Fath surasini o'qidik. Haq taolo o'zi dargohida qabul qilsin. Xatolarimiz, nuqsonlarimizni afv qilsin. Xo'p, yangi qo'rg'ondamiz hozir. Yangi qo'rg'onda Iskavut degan bir mahalla bor ekan, shu mahalladamiz. Mahallaning masjidi yaxshi ekan, kenggina. Mana orqalarimni ko'ryapsiz. Ancha uzoq, keng ya'ni. Chiroyli qilib qurilgan, baland qilib qurilgan. Masjid yaxshi. Peshin namozida taxminan bir 10 ta 15 ta odam bo'lyapti. Ibodatga ummatan mas, ya'ni odamlarni ko'pi o'zini ishi bilan mashg'ul. Asl ishini tashab, behuda ishlar bilan shug'ullanib yurganlar ham ko'p. Muqobala, avvalam aytganmiz, muqobala Qur'oni Karimga qarab Qur'on o'qish va qadimdan bu to'g'riroq Usmoniy xilofati davrida muqobala degan alohida odatlar tashkil qilingan. Ulamolar yig'ilib olishib, har majlislarda Qur'on tilovatlari bilan shug'ullanishgan. Keyin bu odatlar uylariga ko'chgan, mahallalarda, ilgari hozir mahallalarda, guzarlarda, choyxonalarda kelinglar gaplashib o'tiramiz deyiladi-yu. U paytlarda kelinglar Qur'on tilovat qilamiz, muqobala qilamiz deyishgan. Yaqinlarini yig'ib, o'zining atrofiga odamlarni qo'yib, hammani qo'lida Qur'on bo'ladi, bir kishi o'qiydi, qolganlar Qur'onga qarab turadi. Shunaqa qilib o'tkazilgan. O'sha uslubni ba'zi o'rinlarda qilaylik deyapmiz. Suhbat mavzulari inshaalloh davom etar. Umumiy munosabatlarni ham bildirib ketishimiz kerak. Qaynoq davrda yashayapmiz. Kuniga yangilik bor. Yangiliklarni yo'qligi yangilik bo'lib qoldi ba'zi o'rinlarda. Bu manovi tungi klubda bo'lgan to'polonga munosabat so'rashyapti. Boshqa holatlarda nima qilish kerak? Boshqa ma'lum endi vafot topib ketgan bola ota-onasi bordir, yaqinlari bordir, ularga musibat endi. Alloh taolo sabr bersin. Shunaqangi nojoiz qadam tashlashlikdan Alloh taolo o'zi barchani asrasin. Noto'g'ri joyda, noto'g'ri o'rinda, noto'g'ri makonda bo'lib qolish ham bir qadar ilohiy endi. Faqat niyatni to'g'ri qilib yurishimiz kerak. Niyatlar to'g'ri bo'lsa, Haq taolo qadamlarimizni to'g'ri bostiradi. Undan tashqari bu jinoyatchilar albatta jazo olish kerak. Bu qanaqa qonunsiz hayot emas, shahar bir darvoza emas. To'g'ridan to'g'ri kelib urib sindirib tashab, boshlariga urib tashlashlik samasud. Noto'g'ri. Ular hammasi jazosini olish kerak. Farzandlarimizni bunaqangi nas bosgan makonlarga bordirishdan asrashimiz kerak. Biroz imtihonlik kunlar bo'lsa-da, masjidga ko'proq intiladigan qilib tarbiyalashimiz kerak farzandlarimizni. Boshqa kelgan ko'rgulik u musibatga uchragan oilaga hamdardlik bildiramiz, boshqa nima deymiz. Qiyin mavzu. Jinoyatchilar lekin jiddiyroq jazo olish kerak, jiddiyroq. Mendan so'rasa, meni shaxsiy fikrim, o'lim jazosini qaytarish kerak. O'lim jazosi qotilga nisbatan qarab amalga oshirilish kerak. Shu kunlarda bir ikki hodisalarni ko'ryapmiz. Bittasini yaqinda ko'rdim. 4 ta odamni o'ldirgan. Xotinini o'ldirgan, xotinini singlisini o'ldirgan, xotini bilan ergashib kelgan qizni o'ldirgan, qizchani, kim beshikda yotgan chaqaloqni o'ldirgan. 4 ta. O'ldirgan, pichoqda so'yib tashlagan. Nima qilishdi? Umrbod qamoq jazosi berishdi. 4 ta odamning joniga suiqasd qilgan, 4 ta odamning hayotiga nuqta qo'yilishiga sabab bo'lgan odam yashayapti. Endi davlatchilik bu qonun qoidalar to'g'risida davlatni o'zini kelishuvlari, asoslari bor, lekin bu tortishuvli masala. Hozirgi kunda ko'p davlatlar qaytamiz deyapti. Masalan, Turkiya qaytmoqchi. Turkiya o'ldirganga o'lim jazosi, xususan yosh bolalarga tajovuz qilgan odamlarga o'lim jazosini qaytarishimiz kerak.
xoinlarga xiyonat, davlat xoinlariga o'lim jazosini qaytarishimiz kerak degan ba'zi fikrlar, tushunchalarni butun davlat o'laroq muhokama qilinyapti. Mana endi bitta bola o'ldi, ketdi, o'lib ketdi. Uning hayoti to'g'ri qildi, noto'g'ri qildi, u nas bosgan joyga bordi, bormadi. Bu mavzular hozir tartishiladigan mavzu emas. Nima bo'lgan taqdirda ham o'lim jazosi, ya'ni o'ldirishlik to'g'ri emas. O'ldirmaslik kerak. Qatl yomon narsa. Shirkdan keyin doim qatl keladi. Shirk gunohidan keyin turadi qatl. Bu gunoh og'ir gunohlardan. Musulmon odamni o'ldirish abadiy jahannam bilan qo'rqitiladi oyat karimada. Alloh insob bersin. Bu bir mulohazamizdi. Jinoyatchilar jazosini oladi inshaalloh. Na qadar endi ularga jazo beriladi, bu qonuniy asosda bo'ladi. Adolatlimi, adolatsizlikmi? Bu tortishuv masala bo'lib qoldi. Qotilni o'lim jazosi bilan tahdid qilinsa, qatl to'xtaydi. Shunga ishora qilib Alloh taolo Qur'oni Karimda "Valakum fil qisosi hayatu ya ulil albab" degan. Ey aql egalari, qasosda sizlar uchun hayot bor degan. Qasos bu mahkamani ishi. Bir odamni o'ldirsa, o'sha o'lgan odamning egalari xun talab qilsa, bizni o'ligimizni evaziga o'ldirganni o'ldiramiz desa, mahkama uni qatl bilan jazolaydi. Shuni qasos deydi. Alloh taolo bu oyatda qasosda hayot bor deyapti. Bu degani bir kishini o'ldirishlik jazosi o'lim ekanini bilgan odam o'ldirishdan to'xtaydi. O'ldirsa meni ham o'ldirishadi deydi. O'lim jazosi bo'lmasa nima bo'ladi? Joniga tegib ketsa o'ldiraveraman deydi. Nima? Boraman yo yotaman maza qilmay ishlatma qilib deydi. U uni shunaqa darajaga olib borib qo'yishligi mumkin bo'lgan vaziyatlar bor. Shuning uchun bu narsani bir o'ylab ko'rish kerak. Mening gapim endi butun bu jamiyat ichida gap sifatida e'tibor qilinadi yo'q, u gap emas, lekin shaxsiy fikrim sifatida aytayapman. Bugungi kundagi qonunchilikda yo'q o'limga o'lim jazosi. Lekin buni bir butun davlatlar mulohaza qilishyapti, qaytadan ko'rib chiqish kerak deyapti. Ikkinchi munosabat ba'zi xulosalarni aytib qo'yay. Bu kim edi? Sherzod Muydinov degan bola Ibn Taymiyya haqlarida ba'zi gaplarni qo'ygan edi. U tuhmat bo'lib chiqdi. Tuhmat bo'lgandan keyin kechirim so'radi u bola. Lekin o'sha tuhmatni ustiga endi biz boshqa tomondan tuhmatlarni boshqa narsalar bilan isbotlaymiz deb avval tuhmat qilib olishib, unga senga tuhmat qilyapsan degan odammi, sen vahobiysan deyishib, qanaqasiga sen tuhmat qilyapsan desa vahobiy bo'ladimi degan odamga endi butun boshli bitta kitobni o'zlarining saviyalari miqdorida tarjima qilib chiqishdi. Bu hammasini qilishgani yo'q. Ko'zlariga ko'ringan, Google'da chiqqan qizil chiziqlarni tarjima qilishdi. Va tarjimaning davomida izoh deb izoh berishdi. Asosiy bularni tarjimoni Ahmad Muhammad degan profildagi bola, menimcha yoshini bilmayman, xullas tanimayman odamlarni. Ummat ham tanimaydi menimcha. Ummat ham ularni unaqa darajada tanimaydi. Ularning alohida doirasi bor. O'sha doirada o'zlari o'tirib olishib, Alboniy undoq, Ibn Taymiya mundoq deb o'tiradigan odamlar. Baho berib o'tirishadi. Hali aytganimdek, bular filga uylangan chumollar. Filga uylanib olgan, hech kimdan maslahat qilmay, endi fil bilan ko'chada yurishibdi. Uy bilan ta'minlash kerak chumoli, u filni ta'minlash kerak uy bilan. Yo'q, chumolini uyga sig'maydi fil. Bechora buni ko'chada qolib ketgan. Ibn Taymiyaga osilishyapti, ko'chada yurishibdi. Men aytdim bularga, bu bahs maydoni emas, sizlarni ko'rib turibmiz. Ali deb yozyapsizlar, Zayd deb o'qiyapsizlar, Amir deb tushunyapsizlar. Shu saviya shu. Ali degan yozuvni Ali desak, Vali deb yozishyapti. Zayd deb tarjima qilishyapti, Amir deb tushunishyapti. Qanaqa qilib bular bilan jonli maydonda, ya'ni yozuv maydonida qanaqa qilib bahs tushunadi bular? Qanaqa tushunadi? Izoh deganda umuman boshqa narsalarni aytishyapti. Ibn Taymiya shunda demoqchi bo'ldi.
deyishyapti. Izohda ularning gapi. Ibn Taymiya emas, siz shunaqa demoqchi bo'ldingiz. Ahmad Muhammad, siz shunaqa demoqchisiz. Izoh Ibn Taymiya jahannamni foniy demoqchi bo'ldi. U demoqchi bo'lmadi, siz aytyapsiz uni. Jahannamning foniyligi to'g'risidagi mavzu bor mavzu. Ixtilof qilinganmi, qilingan mavzu. Ijmosi jahannam abadiy qoladi, lekin ixtilof mavzusi bor. Jahannamga tushgan har qanday odam chiqmaydi degan mavzu yo'q. Ahli tavhidlar chiqadi. Qalbida zarracha iymoni bor odam jahannamda abadiy qolmaydi. Va kofir, mushrik bilan musulmon iymonlikning jahannami bir xil bo'lmaydi. Uning jahannami boshqacha, buniki boshqacha bo'ladi. Ya'ni yengilroq bo'ladi. Birinki og'irroq bo'ladi. Chunki jahannamning eng tublari ham bor. Ad-darkul asfalu minan nar bor. Jahannamning eng darki bor. Eng past tabaqalari bor. Ixtilofli mavzumi? Ixtilofli mavzu. Alloh taolo jannat ahllarini zikr qilganda nima degan? Jannat ahllari jannatga kirganlardan keyin u joydan chiqmaydilar. Madamati samawati wal ard deb davomida nima degan? Jazaan g'oyri majzuz degan. Jannat ahllari jannatga kirgandan keyin madamati samawati wal ard jannatdan chiqishmaydi. Jazaan g'oyri majzuz, ay g'oyri maqtu'. Abadiyan jannatda qolishadi degan u. Lekin jahannam ahllarini Alloh taolo zikr qilganda madamati samawati wal ard illa masha Alloh illa ayyasha Alloh innalloha fa'alul lima yurid degan. Jahannamga tushganlar madamati samawati wal ard jahannamda qoladilar, faqat istisno, Alloh taolo istisno tariqasini keltiryapti va uning davomida jazaan g'oyri majzuz demayapti. Ata'an g'ayri majzuz demayapti, nima deyapti? Inna Alloha fa'alul lima yurid deyapti. Alloh irodasiga bog'liq u. Demak, jahannamdan chiqadiganlar bor. Jahannamga kirdi bo'ldi abadiy emas. Jahannamdan chiqadiganlar bor. Buni endi ixtilofi bor. Ibn Taymiya bu ixtiloflarni keltiryapti. Bu bolalar tushunmayapti. Bular unaqa ko'rinib turibdi yozayotgan narsasidan. Tushunmayapti. Estikinadi yozayapti bittasi. Estikina. Og'izdan chiqayotgan shevani anaqaga yozyapti. Klaviaturaga teriyapti. Estikina bo'lmaydi, esizgina demoqchi menimcha. Yana bittasi yozyapti, tirul deb. Tirul. Tirul emas, troll bo'ladi, troll. O'zbekcha yoz undan ko'ra. Yozishni bilmasang, tirul deb yozilmaydi hech qachon. Va shu munosabat davomi nima bo'ldi? Men ularga aytdim. Boshidan bir aytibman. Bu mavzuni yuzma-yuz o'sha kitobni oldimizga qo'yib olib, oldimizga mezon qo'yib, jonli muloqotda bahs qilamiz. Dedim. Boshida katta ketib qo'yishdi, bo'ldi, ko'rishamiz deyishdi. Davomida nima bo'ldi? Bu ojiz banda degan bir ayol sifatroq bola bor ekan, elchiman deydi, to'xtamay haqorat qiladi. Menimcha bunga buyurtma berishyapti. Bu haqorat qilsa, men provokatsiyaga tushsam, o'rtada ozgina baland past gap bo'lsa, bular uchrashuvni iptal qilishmoqchi. Qochishyapti ya'ni. 2 marta, 3 marta savol berdim. Ahmad Muhammadga ham berdim, bu Abdumannon o'zgan laqabli bolaga ham berdim. Ar-radd ala man qol bi fana'il jannati wan nar kitobini o'qiganmisiz? Allohga qasam ichib ayting, o'qiganmisiz dedim, javob yo'q. O'qimagan. 100% alifdan ba'sigacha oxirigacha o'qib chiqmagan. Tasavvur qiling, qanaqasiga o'qimagan kitobiga raddiy yozadi. Izohlar haliga ahvolda. Demak, xulosa qilib aytsak, Ibn Taymiya shunday demoqchi bo'ldi. Demak, izohga ko'ra bundoq bo'ldi. Bu hamma sizning gapingiz. Ko'rishamiz, qani kelinglar, ko'rishaylik. Men bir elchi o'zimizni yaqin birodarimizga aytdim, Abdumannonga yozdi. To'xtamasdan haqorat qilib yotishibdi. Filga uylanib olgan chumolilar. Ko'chada yurishibdi hozir. 2 kundan birin shu ko'rishib yuzma-yuz madaniy suratda mana kompyuterga telefonni qo'yib qo'yamiz, o'tiramiz, mana jonli muloqot qilamiz, kelinglar deb yotibman. Yo'q. Kelib o'tirib gaplasha olmasligini bilib, endi janjal qilishyapti.
ikki yuzli ichingdagini chiqar, ustozing, domlang, mana shunaqa gaplar. Mana u kitobni tarjima qilib qo'yinchi, mana matnni tarjima qilib beringchi, tarjimadan qochyapsiz. Tarjimadan qochmayapman, tarjima qilishlik bilan bo'lmaydi. Bu yozma bahs bilan u tarjimani o'sha kitobni o'zini sizlar ko'rsatayotgan narsani tarjima qilsam bo'ldi. Ha, ko'rdinglarmi? Hal bo'ldi, bo'lmaydi. Kitobning nomini tashayman sizlarga, tarjima qilinglar. Nima bo'ladi? Kitobning nomida aytibdi Ibn Taymiya, jahannam bilan jannatni abadiy foniy deganlarga raddiya deyapti. Va bir dona kitob bilan xulosa bo'lmaydi, Ibn Taymiyaning bir dona kitobi bilan jahannam foniy degan xulosaga kelinmaydi. Shogirdining gapi bor, 500 ga yaqin kitob yozgan. Bizga 150 ga yaqin yetib kelgan kitoblarini. Uni haqiqiy xulosalari, haqiqiy xulosalari umumiy kitoblardan kelib chiqadi. Ibn Hazmni Marotibul Ijmo degan kitobi bor. Kichikroq kitob, Marotibul Ijmo. Ya'ni ijmo ahli sunna val jamoaning ulamolari ijmo qilgan masalalarni to'plagan. Ibn Taymiya o'shanga raddiya yozgan o'sha kitobga. Nima degan? Dar u marotibil ijma degan. Ya'ni ijmo marotiblariga raddiya ma'nosida uni inkor qilish. Yo'q deb Ibn Hazm sanab chiqqan ijmolarni ichidan mana bunga falon sahobada mana bu fikr bor, mana bunga falon tobiinda boshqacha fikr bor deb Ibn Hazm ijmo degan gaplarga raddiya yozgan Ibn Taymiya. O'sha Ibn Hazmning ijmolari ichida al-jannatu wan-nar doimiy, ya'ni la fana'a lahuma degan ijmo matniga Ibn Taymiya inkor bermagan. Bunda falonchining gapi bor, pistonchining gapi bor demagan. U ijmoga qoyil degan, to'g'ri shu gap, ijmo degan. Mana Ibn Taymiyaning jahannam haqidagi fikri. Jahm ibn Saffon va uning bolalari, shogirdlari, uning davomchilarining hammasiga to'xtamasdan raddiya bergan. Abadiylik, qidam masalalari, la fano alaha masalalari yoki fano masalalarining hammasiga raddiya bergan. Noto'g'ri gapiryapsan degan. Jahannam jannat fano bo'ladi degan gap Jahm ibn Saffonning gapi. Buni gapiga quvvat qilgan odamlar gapi bu deb to'xtamay raddiya bergan. Xo'p, bunda raddiyalar nima bo'ladi? 200 lilik bu bolalarda. Bular birinchi chiqib aytishdiki, Ibn Taymiya jahannamni foniy degan dedi. Ha, mana abadiy degan kutubki matn tashlasak, buni ham aytgan 200 lamacha bo'lgan deyapti. O'zini aytyapti, ya'ni bu boshida aytmaysanmi? Bu gapni ham gapirgan, mana uni ham gapirgan demaysanmi? Buni xulosasini aytib qo'ymoqchi edim. Menimcha ko'rish olmaydi. Hozir o'zi 2 kundan buning qochish strategiyasini amalga oshirishyapti. Qochish uchun hamma hunarni qilishyapti. Bu sport turlarida ham trenerlar o'rgatadi. Masalan, Tysonga shunaqa o'rgatadi. Mabodo kuching yetmay qolsa, qulog'ini tishlab ol deydi. Qulog'ini tishlab olish qonunga xilof, lekin tishlab oladi, o'yin tugaydi, ya'ni to'xtamay kaltak yeyavermaydi, ya'ni. Bular shunaqa qilyapti hozir. Biz oyog'imizni tishlab olishyapti. Kamardan pastga urishyapti. Tezroq tugasin ring deyishyapti. Bo'ldi, qo'lingizdan ko'tarib chiqib ketaveringlar, bo'ldi. Ringni bo'shatib qo'yinglar. Borib boshqa chumoliga uylaninglar, filni taloq qilinglar. Bo'lmaydi, siz ko'chada qolib ketdinglar. Abdumondan o'zgan, u boshqa ani ojiz mojizlar. Ko'pchilik kutyapti, ya'ni juda ko'p odam aytdi, yuring birga borib kelamiz Anjonga. Deyishdi, kutdik. Oxiri xulosa shu. Menimcha kelishmoqchi emas. Uchinchi mulohaza bugun inshaalloh bugungi ishlarimiz tugab qolsa kechroq bir suhbat qilarmiz, Alloh nasib qilsa. Savol javoblar mavzusiga o'tmadik. Yana nimadir aytmoqchi edim, esimdan chiqdi. Muqobala mavzusini inshaalloh davom ettirishimiz kerak.
kuniga 2 bet 3 bet bo'lsa ham Qur'on o'qib shunaqa muqobala qilib borsak, odatlantirsak, masalan o'zimizni uyimizda ham qilishimiz kerak. Tatalab bo'lsa ham, sekin asta qilib bo'lsa ham bizni yaratgan zotning kalomini o'qishlikni vazifa qilib olishimiz kerak. Uyimizda qilish kerak. Bolalarimiz o'rganadi, kelinlar, qizlar o'rganadi, oilaga faiz barakot kiradi. Har xil bumag'ur narsalarni qo'yib qo'ymasdan Qur'on eshitiladi. Ozgina muddat. Mana hozir qancha o'qidim? Bo'lsa bir 15 minut o'qidim-da. 15 minut o'qidim. Shunaqa qilib bu odatni ham yo'lga qo'yishimiz kerak. Savollar yo'q shekilli. Savol-javobga vaqtimiz ham yo'q. Kechroq balki vaqtlaro bo'shab qolsak, inshaalloh bu suhbatlarni yana davomini davom ettiramiz. Muqobalani o'zbekcha ma'nosi nima debdilar? Muqobala o'zi qobala yuqobilu muqobalatun. Bu o'zaro bir-biriga bir-biriniga quloq solish, bir-biriga qabul qildirish ma'nosini beradi. Siz o'qing, men eshitaman, men o'qing, siz eshiting, shunga o'xshagan. Yuzma-yuz ma'nosi ham bor. Shunaqa ma'nolari bor. Yana bir narsani aytib ketayin, bu xavorij toifalari bor. Avvalroq bu o'lib vafot etib ketgan Turkiyadagi Abdulloh Buxoriy degan bola bor edi. Alloh rahmat qilsin, o'tib ketdi. Xavorij tushunchadagi odamlar edi. Shular va shularning shogirdlari ustozimiz Shayx rahimahullohning video roliklaridan kesib, tagiga nima deb yozishardi? Muhammad Sodiqning shirkka da'vat qilgani. Muhammad Sodiqning musiqani halol degani deb yozishib, qo'yishib o'zlaricha shunga raddiyalarni qilishardi. Endi qarab turing-da, bu xavorijlarning uslubi. Endi Abdumannon o'zgan nima deyapti? Ibn Taymiyaning zalolati. Kitobni qo'yib, qizil chizilgan kitobni qo'yib, tagiga o'zini izohini yozyapti. Abdumannon o'zganni bu xavorijlar bilan nima farqi bor uslubda? U ham tushunmasdi. Hazrat nima deyapti unda? Vasilani gapiryapti, shirkka chaqirgani deyapti. O'zi xulosa qilyapti. Izoh o'ziniki, Hazratniki emas. Abdumannon o'zginam Ibn Taymiyaning zalolati deyapti-da, izoh o'ziniki. U zalolat o'ziniki. O'zi tushungan mavzu. Bir xilmi? Bir xil. Nima uchun jon kuydiryapmiz? Islom ummatini tuhmatdan qutqarish uchun jon kuydiryapmiz. Tuhmat bu gaplar. Kecha Ramazon Butiy rahimahullohni Ibn Taymiyya haqlarida gaplarni qo'ydim. Ramazon Butiy aytayaptilarki, Muhammad ibn Abdul Vahhab Hanafiyul mazhab deyapti. Mazhabi Hanafi, lekin Hanafi debman. Hanbali, Hanbali mazhab, lekin mazhabining imomiga ergashmagan. Ko'p shuzudlar qilgan, shuzuzot degani hech kim aytmagan gapni gapirgan. Abatillar deyapti. Botil narsalarni gapirgan Muhammadin Abdul Vahhab. Islom ummatining ichidagi mo'tabar ulamolar biladi Muhammad ibn Abdul Vahhabni kimligini biladi. Ammo qila ibn Taymiyya na'am deyapti. Huwa rajulun alim, rajulun mujtahid deyapti. Ibn Taymiyya haqida nima deyiladi desanglar deyapti u kishi. Na'am. Boshimiz ustiga demoqchi. Huwa rajulun alim deyapti. U olim inson deyapti. Rajulun mujtahid deyapti. Mujtahid olim inson deyapti. Ba'zi ijtihodotlariga xilof qilsam-da deyapti. Rog'ma annana nukhalifu ba'da ijtihodatihi deyapti. Ba'da ijtihod, ba'zi degani, ayrim degani. Ijtihodlariga muxolif bo'lsak-da uni kitoblarimizda yozsak-da u e'tirofli olim deyapti. Mujtahid olimlardan bo'lgan deyapti. Gapi vazni bor odam deyapti. Desa bular mana bu filga uylanib olgan chumolilar. Nima deyapti? Ko'p narsalarda xato qilgan deyapti. Ramazon Butiy deb tarjima qilishyapti pastga. Uyalishmaydi, xijolat qilishmaydi, atrofidagi odamlar matn bilishligini farosat yetmasmikan? Yo'q, yolg'on gapirib o'rganib qolganmikin bular?
tuhmat qilaverib qalblarida shunaqa narsa o'rnashib qolganmikin. Undan tashqari yana qaytib aytaman. Ibn Taymiyani himoya qilishlik bilan men Ibn Taymiyachi bo'lmayman. Men bu joyda shaxs emas, musulmon odamning qilayotgan tuhmatini tanqid qilyapman. Ko'chada bir ayol ketyapti deylik, ayol. Ayolga hamma tuhmat qilyapti. Borib ayolni himoya qilsam, ayol kishi bo'lib qolaman men. Qanaqa mezoninglar bor sizlarning? Qanaqa tushunchadagi odamsizlar? X Zurriyat degan bir kitob bo'lardi. X kimligingizni bilib bo'lmaydi. Ibn Taymiyachi emasman men. Men Ibn Taymiyani tuhmat qilyapgan bo'lsangiz, siz tuhmat qilyapsiz, Ibn Taymiyada bunday gaplar yo'q desam, Ibn Taymiyachi bo'lib, u mening ustozim bo'lib, men 200limachi bo'lib qolmayman. Balki aksincha siz u tuhmatingizni tuhmat ekanligini tan ala olmasdan inqillayotgan bo'lasiz. Bunaqa tuhmatlarni qilib. Abdumannon va uning atbolariga aytayapman. Shuning uchun filni taloq qiling yaxshisi. Ko'chada qolib ketasiz. Qo'lingizga dan kelmaydigan, suzishi bilmaydigan suvga kirmang. Bukib qolasiz. Suzishi bila oladigan suvga kiring. Ko'rishaman, gaplashaman. Keling dediz, keling. Anjonga boraman. Kutyapmiz. Hali ham kuchda turibdi da'vatim. Jonli muloqot qilamiz. Jonli muloqot bo'lgandan keyin madaniy bo'ladi. Tashqarida sansirab gaplashganlar ham jonli muloqotda madaniy bo'lib qoladi. Xotirjam bo'ling, u janjal to'palon bo'lmaydi. Men bilan yuzma-yuz gaplashsangiz bilasiz. Xotirjam qilib qo'yaman, faqat oldimizda mezon bo'lish kerak, mezon. Xohlagan gapini gapirib izoh. Ibn Taymiy shunday demoqchi ekan desa ishonib ketavermaymiz-da biz. Matnlarning o'zining dalolati bor, tarjimaning o'zining ma'nosi bor. Mantiqning o'zini ayniyat qonun qoidasi bor. Yuqorida aytayotgan jumlaga davomini ulash kerak. O'rtadan kesib olib, bunaqa demoqchi deb izoh aytaversangiz, dunyoda to'g'ri kitob qolmaydi, Qur'onni ham xato deydi unda. La taqrabus solata deydi Alloh taolo Qur'onda. Namozga yaqinlashmanglar deydi. Bo'ldi, shu bilan Alloh namoz o'qimanglar demoqchi deb tafsir qilsa bo'ladimi shuni? Insof qilib gapiringchi. Bo'lmaydi-ku. Va antum sukaroni o'qish kerak, davomida mas holingizda deyapti. Faqtulul mushrikina haythu vajattumuhum. Mushriklarni qayerda topsang o'ldir deyapti. Undan oldingi oyatlar urush oyatlari ekanligini o'qimasdan ko'chadagi mushrik ko'ringan nasroniy yahudiyni o'ldirib urush kerakmi? Yo'q-ku. Qanaqasiga jumlaning butuni bilan ilmiy mantiqqa suyanmasdan izoh benimchi shunday deyapti. Izoh demak Ibn Taymiya bunday demoqchi bo'ldi deb qanaqasiga jur'at qilyapsizlar? Qanaqasiga? Mana bugun qayoqdagi bir qo'lidan hech narsa kelmaydigan, ikkita kitobni, uchta kitobni zo'rg'a o'qib o'qimagan Abror Muxtor Ali bilan ko'risha olmayapsizlar. Qiyomat kunida Ibn Taymiya bilan ko'risha olasizmi? Ko'rishganda javob bera olasizmi o'ziga? Javob bera olmaysiz aniq. Ibn Taymiya tirikligida ulamolarni ancha munchasini orqasidan quvib borib isbotlagan gapini. Qiyomat kuni bilasizmi qanaqa maqomda tirlas uni ro'parosida. O'qimagansiz kitobini, raddiya yozyapsiz. Insofdan emas. Shuning uchun bu mulohazani to'g'ri tushunib aytib qo'yishimiz kerak. Men Ibn Taymiyachi emasman. Mazhabim Hanafi fiqhda, aqidada Maturidiy mazhabidaman. Va buni ko'r-ko'rona emas, o'qib, ilmiy asosda isbotlab qo'ya oladigan saviyadagi aqidam bu meni. O'sha xavorijlar Allohga jism isbot qiladigan, fissamoni mavzusini bir soat to'xtamasdan bahs qila oladigan saviyadagi Maturidiyman men. Necha marta chaqirganman shu shoshi-moshilarni, dadalarini, otalarini, eng dohiylarini chaqirganman. Kelinglar bahslashamiz. Imom Maturidiyning aqidasini isbotlashlikda men shu o'zbek zabon
İmom Maturidiyni adashgan deganlarni hammasini bir jamoa qilib chaqirishga tayyorman. Hozir ham tayyorman, chaqirsa boraman. Qanaqasiga meni Vahobiy deb, qanaqasiga meni Ibn Taymiyachi deb tuhmat qilyapsizlar? Tuhmat qilmanglar. Tuhmatning javobi og'ir. Ayta olmaydigan, isbotlay olmaydigan mavzuyimga kirishmayman. Shuning uchun isbotlay oladigan mavzuyimga kirishganim uchun bu mavzularda IŞİD menga dushman, Hizb-i Tahrir menga dushman, bu ateistlar menga dushman. Nimaga? Biladigan mavzuyimda maydonda yo'q ular, men bilan bahs qilish bir obro' topganlari yo'q. Shokizm janriga tushdi qanchalari? Men bilan men bir bahsga kirishadigan bo'lsam, ilmiy bahsga kirishing, keling. Xato bo'lsa o'rganaylik, to'g'ri yo'lni topaylik. Bahsni ochib qo'yib, orqasidan keyin estikina deb yozib yurmang. Estikina deb yozilmaydi, essizgina deb yoziladi. O'zbek tilini yaxshi tushunmaydigan odam, ya'ni yaxshi o'zlashtirmagan odam, o'zbek adabiyotini, o'zbek tilining qonun qoidalarini yaxshi tushunmagan odam arab tili qonun qoidalariga to'g'ri tushuna oladi degan narsaga ishonmayman men. Qiyin masala. O'zbek tilini yaxshi bilmagan, o'zlashtirmagan odam arab tilidagi mavzularni o'zbekchaga tarjima qilishligida juda katta xatoga yo'l qo'yadi. Juda ham katta xatoga yo'l qo'yadi. Bitta nuqta bilan, bitta virgul bilan juda ko'p narsa o'zgarib ketadi. Xullas shu Alloh taolo barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin. Biz endi ishimizga yuramiz. Biroz dam oldikmi? Xo'p. Umumiy xulosalar shu. Alloh taolo bu bunaqangi fojialardan asrasin. Ya'ni farzand zurriyotlarimiz, yaqin do'st birodarlarimizni bunaqangi disketekalarga borib umriga nuqta qo'yilib qolishligidan asrasin. Og'ir holat, yomon xotima. Endi bar musulmon bola bo'lgan, Alloh taolo taqsirotini afu qilsin deymiz, gunohlarini kechirgan bo'lsin. Ortidan qolganlarga sabr bersin. Bizlarga Haq taolo o'zi ibrat bersin, ibrat ko'zi bilan qarashlikni o'rganaylik. Inson umrini qachon tugashligini bilmaydi. Qarang, mana 25 yoshli bola ekan. O'sha joyga borganda bugun o'laman deb bormagan u bola. Qachon tugab qolishingizni bilmaysiz. O'limni Haq subhanahu va taolo berkitgan. O'limni berkitishligi musulmon inson uchun, mutlaq inson uchun ne'mat o'zi, rahmat o'zi. Bilmaymiz qachon o'lim bizning ro'yimizda turganligini. Shuning uchun o'limning qachon kelishini emas, biz qachon kelsa ham keta olishligimizni o'ylashimiz kerak. Tayyor turishimiz kerak, ya'ni Allohga iymonimiz tom butun bo'lish kerak. Alloh buyurgan ibodatlarni doimiy suratda harakatini qilishimiz kerak. Namozlarimiz, ibodatlarimiz, qarzi havolalarimiz, birovga bo'lgan tazyiqlarimizni darrov halolligini olib yurishimiz kerak. To'satdan o'lim kelganda labbayka allohumma labbayk deb ketaverishimiz kerak. Al-mautu ya'ti bagtatan wal-qabru sunduqul amal isbir ala ahvaliha la mauta illa bil ajal. O'lim to'satdan keladi. Amallarimiz qabrdagi sandiqqa solinadi, ya'ni qabr amallarimizning sandig'i. U bu joyga borgandan keyin uni holatiga sabr qilasiz, boshqa gap yo'q. Qaytib chiqish iloji yo'q. Yaxshilik bo'lsa, yaxshilik bilan sandiqda yotamiz. Yomonlik bo'lsa, yomonlikni badbo'y hidi bilan qiyomatga qadar yotiladi qabrda. To'satdan o'lim keldi, ketdik. La mauta illa bil ajal. O'lim fursati bilan keladi. Hech qachon navbat vaqtidan oldin, ajalidan 5 kun oldin o'ldi degan gap yo'q. O'sha o'lim vaqtida, muddatida keladi. Faqat biz qilayotgan amallarimizda o'sha amalning ustida o'lib qolishligimizni hech qachon esdan chiqarmasligimiz kerak.
Sahih hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, inson o'lgan amali ustida tiriladi deganlar. Ba'zi odamlar zino qilib turgan paytida o'lib qoladi-yu, ba'zi odamlar ichgan holatda o'lib qoladi. Ba'zi odamlar shunaqangi yomon holatda, ba'zi odamlar namozda sajdada vafot topadi. Ba'zi odamlar labbayk allohumma labbayk deb Ka'baga intilayotganda vafot topadi. Qaysi biri afzal? Albatta ibodat bilan Allohga ro'baro bo'lish va qiyomatda o'sha ibodatning tajallisi bilan tirilish hamma musulmonning orzusi. Alloh taolo bizlarni shunaqangi yaxshi xotima bilan o'zi borishimizni nasib qilsin. Umrimizni uzoq, ibodatimizni ko'p bo'lishligi baxt, ne'mat bu. Lekin Haq subhanahu va taolo qabul qilgan amallarga muvaffaq qilishi ham so'rab borishimiz kerak. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته